Damas so'raganlarga marhamat, Damas'ningki ikkinchi yupiskasi yili necha? 2008-2008 yil Damas avtomobili. Damas so'ragan muxlislarimiz uchun marhamat. Sho'rchiniki ekan, akamiz sal kechroq kelganlar, tashqarida turibdilar. Probegi mana keyin. 676,000 km yurgan, olingandan beri. Holati mana shunday. Metan 65 talik, balonlar holati ham yaxshi, temir metanda. Xo'sh, kraska bo'lgan ha? Bittakta joylarda kraska bo'lgan. 100% bo'lmagan u, bunday sali tirnalgan, chizilgan. 20% kraska bo'lgan, 100% bo'lmaganda, ozroq bo'lgan. Tirnalgan, chizilgan joylari kraska bo'lgan holati mana shunday. Olodigonlar bo'lsa, bog'lanasizlar, olib taqlib qilib minaman desangiz ham bo'ladi yoki shunday minsangiz ham bo'ladi. Endi shunday. Yo'q, endi bir xillar chiroyli qilaman deyish mumkin, bir ikkita sizlar sidanalarni chiqol qilib, rasod qilaman desangiz, rasod ketadi lekin. Nech pul qo'yasiz? Baho 35 deyapman. 35 milliondan baho qo'yaptilar. Savdo qilamiz kelishamiz. Savdo qilamiz deyapti, kelishamiz deyapti. Ko'ngil nech pul endi? Ko'ngil deb aytib o'tingda. 32 bersin. 32 million bersin deyaptilar. Yana gaplashasizlar. Telefon nomer. Qaysi nomer endi? Farqi yo'q, nomeringiz bittasini bering. 97-li. 91-lik. 91-lik. 514. 46. 02. Shu akamizga bog'lanasizlar. 32 million bo'lsa sotaman deyapti, yana gaplashasizlar, kelishtirib beradi. Mashin sho'rchiniki ha? Sho'rchiniki ekan. Akam o'zining nomida turibdi. Dehqon ekan aka, o'zi uylarda haydagan. Yo'qsa gaplashasizlar, yo'qmasa narxi bilan tanishib o'tasizlar.